7600 dollarga berib yuboramiz. Buni? Naqd pulga ham, bankka ham. Kimda kim 1550 dollar bilan kelsa 3354000 dan. 1500 dollar. 1500 dollar. Agar Afsona TV'dan kelsa, uni boshida aytish kerak savdolashishdan oldin. Kimdirlar oxiriga kelganda nima qiladi? Boshida men Afsona TV'dan mana videoni ko'rib aloqaga chiqyapman. Mana mash mashina yoqdi. Boshlang'ich to'lov muncha Afsona TV'da muncha deb aytildi deysa, call centerlarimiz javob beradi. Bo'lmasa mana shu price bo'yicha ishlashadi. 200 dollarga naqdga ham, bankka ham beriladi. Dollar aka. Rulam aka. Nima yagat aka? Aha. 10100 dollar aka. 1500 dollar bilan kelishadi. Mana aka. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Boshlang'ich to'lovini 2300 dollar o'zi asli. Aha. 2200 dollar qilib beraman kimda-kim. Afsona TV'dan qilyapman desa, lekin price'imda 2300 dollar turibdi aka. Qancha bilan chiqarib beramiz aka? 2900 dollar bilan chiqarib beramiz. Oyimizda tan narxi 15900 dollardan. Bozorda ham ko'rishsin, avtosalonlarda ham aylanib ko'rishsin. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum musofirda yurgan do'stlar, akalar, ukalar. Mana navbatdagi bugun mana Islom aka bilan videolarimiz, mashinalarimiz obzorini qilyapmiz. 20-iyul. Mana ustiga kelib qoldingiz aka, trailerdagi mashinalarimiz tushyapti aka, xabaringiz bor. Kobaltlarda ham, Gentralarda ham narx-navolar qo'shilib qoldi. Mexanika kobaltlarimiz keldi mana aka. Mexanikalar qizlab yurganlarga, mana avtomatlarimiz aka. Avtomat korobka kobaltlarimiz 13000 dollardan. Bankka ham, naqdga ham aka. Bu bo'yicha yana batafsil ma'lumot beramiz. Agar bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimiz 3100 dollar bilan kelishadi kobalt avtomatlarimizni. Boshlang'ich to'lov 3100 dollar, oyma-oy 5225000 dan 5 yilga xarid qilishaveradi oq ranglarini. Bonusiga har doimgidek Afsona TV'dan kelganlarga 20 litr benzin polik bonus aka. Bo'laveradimi aka? Bo'laveradi, bo'laveradi. Xudo xolasa hozir mexanika korobka kobaltlarimizni ham tanishtirib o'tamiz aka. Mana suyga kelib qoldingiz. Bir kelganda yo'q edi. Mexanika qolmagandi. Atrofda ham, bozorlarda ham ko'p. Mana nimalarimiz keldi. Avtomat korobka. Avtomatlar keldi. Mana tushirilyapti aka, ko'ryapsiz hammasini. Endi bu tomonda mana mexanikalarimiz, mana yurgan kobaltlarimiz, ranglilarimiz hammasidan bor, kelishaveradi. Qayerdan kelyaptilar aka? Bular vodiydan kelyapti aka. Vodiydan, o'zimizdan kelyapti. Treyler o'zimizniki. Mexanika korobka kobaltlarimiz mana aka. Mexanika kobaltlarimiz narxlarida o'zgarishlar bor aka. Mana aka. Tichlarini obzor qilib berasiz mexanikalarimiz. Noychi xol, konditsioner, magnetofon ham bor ekan-a? Hamma narsasi bor. Sekan bor ekan. Mexanika kobaltlarimiz naqd pulga ham, bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga aka mashinamizni tan narxi 12300 dollardan. Mana 2300 dan. 12300 dan 2 dona keldi aka. Kimgadir zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqishadi. Bunisi ham, a? Bu ham mexanika. Bu ham topish qiyin bo'lib ketyapti aka. Aka mana chang bo'lsa o'sha bir joylardan topib chiqib mana xudo xolasa olib keldi aka. Bizlar mana shu oddiy xalqdan mashina sotib olamiz aka. Mana bunisini ham ko'rsating, mayt pullari bor. Agar mexanika korobkalarni bank orqali kimda-kim xarid qilaman desa, naqd pulga ham aytdim aka. 12300 dollar mana changlari bilan turibdi aka. 12300 dollar naqdga ham, bankka ham aka. Bizda moyka bormi aka buni? Aka, kimkisga moyka hamma narsa o'zimizda. Ertalabga xudo xolasi yurtdoshlarimiz kelishga chotki qilib tayyorlaymiz. Xabaringiz bor, bugun dam oldik. Mashin mexanikamiz. Nut. Mexanika korobkalarimiz boshlang'ich to'lovi 3500 dollar bilan kelishadi. Oyma-oy 4732000 dan kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Mexanika korobka kobaltlar, bez probek 24. ABS, maytfon hamma narsalari bor. Endi qolgan mashinalarimiz bo'yicha ma'lumot berib ketsak aka. Qaysi tomondan boshlaymiz? Mana Cobalt 5 probeklardan, minimalda probekli Cobaltlarimiz bor. Keling, probeklidan solamiz. Probeklilardan ketamiz aka. Avtomatni yetib. Avtomat 22. 22 a? Metallari bor. Cobalt avtomat korobka 22 yil 55000 yurgan. Betnosi bor. Oldi kapotda kichkina, orqa bagajda kichkinagina betnosi bor. Mashinalarda hozir kelganimizni hisobiga hali ochishga ulgushgan yo'q. O'zingiz xabaringiz bor, bugun dam oldi aka. Aha. Hozir aytamiz, nima qilamiz? Bolalar. Hozir Islom aka. Bunda chixol, pollik, hamma narsa bor ekan. Ochib yuboringlar tezda. Mavlo yopig'u. Sobir aka, metallari bor, tayyor mashinamiz. 55000 yurgan. Chixollari bor, tayyor 55000 yurgan metani bor. Kalit mana to'rt yumshoq balonlari bor. Kalitni narxi kimchisiga chiqib bolada qolib ketibdi aka.
Boshlang'ich tan narxi $10,900. Boshlang'ich to'lov $2,150. Oy-moy $4,776,000. Aka mana $2,150 deyapman. Afsona TV'dan kimda-kim kelib birinchilardan bo'lib xarid qilsa $2,050 hamma xarajat ichida qilib $2,050. $4,776,000 qilib beraman shu mashinani aka. Mana. Endi bu tomonda mana xuddi shu mashinani mokri asfalt, kraskasi toza buni. Buni petnosi bor edi. Kelisi qat-qatida borlik ko'rsatib, tekshirtirib olish uradi. Bu 22-yil 75 ming yurgan kraskalari toza. 75 ming yurgan, pulli bo'lgan, chexoli bo'lgan, kraskasi toza, magnitofoni bor. $11,300 mashinamizning tan narxi. Shunga bo'lgan? Shunkasi bo'lishi mumkin. $11,300 mashinamizning tan narxi. $11,300. Metallari bor. $2,550 bilan chiqadi. $4,776,000. Aha. Yana buni ham qo'yamiz aka. Afsona TV'dan chiqqanlarga $2,450 qilib beraman aka. Buni ham. Kimda kim? Bu videoni qo'yib yuborsak, ertaga ishlaysizmi? Ertaga ishlaymiz aka. Ertadan ish kelaveradi. 9dan 9 gacha. Agar bank orqali xarid qilaman deydigan bo'lsa, bankda o'zi nimasi bor? Ertaga agar bitmay qolsa, dushanba kuni bitadi. Notarisimizdan bor, hamma narsa bor aka. Xudo xohlasa aloqaga chiqsa. Notaris mana mana shu yerda aka. Bemalol, bexijolat aloqaga chiqishaveradi. Bo'laveradi aka. Bo'laveradi. Bahrom aka chaqiring, treylerdagi mashinalarni tushirib bersin. Bilmayman, hol Muhammad qani, chaqiringlar. Ya, bo'lmaydi. Mana bular probeklilar. Mana bes probek Cobalt oqlarimiz. Avtomatlar. Avtomat. Treylerda tushayotganlarini ham ko'rsatdingiz aka. Bular 20 tor. Oqlarimiz $13,000 naqdga ham, bankga ham. Endi qora ranglarimiz aka. Qora, guyum, rang. Bular rangi, bir xil narxi. Qorasi ham, guyumi ham. Aha. $12,800 qilib beramiz aka. 12,800 Mana aka. Ha. Hali yangidan rezinkalar aka. Mana aka, magnitofon hamma narsasi bor. Abezlari bor. Agar kimda-kim bank orqali xarid qilaman desa, mashinamizning tan narxi bankka ham, naqdga ham $12,800. Boshlang'ich to'lov $2,900, oy-moy to'lov $5,225,000. Oy-moy. Hamma xarajati ichida. Bu ham, guyum ham hammasi qoralar $2,900 boshlang'ich to'lov, oy-moy $5,225,000. Tan narxi $12,800. Biz aka narxini naqdga ham, bankka ham ochiq oydin aytamiz. Qolgan ba'zi bir joylarga o'xshab, naqd pulga boshqacharoq, bankka boshqacharoq emas. Bir xilda standart kelishaveradi. Ha, kelsa yana grafiklarni batafsil cho'tki qilib tushuntirib beradi yigitlarimiz. Call centerlarga aloqaga chiqsin, hammasini chiroyli qilib beramiz. Qaysi bank bilan ishlayapsiz? Asosan Capital Bank bilan. Bonusimiz Cobalt Best Probeklarga faqatgina aka. Aha. Gentra Best Probekkach. Gentra Best Probeklarga pul hisob beramiz. Hozir aka 1 minut. Xo'p, mexanikalar uchun qarab qo'yasiz. Ketdik. Mana aka, guyumlarimiz, qoralarimiz bo'yicha ma'lumot berdik. Naqd pulga ham, bankka ham. Endi bu tomonda mana trekkerlarimiz, Malibu haqida ma'lumot, Malibularimiz, Monzalarimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Orqada probekli mashinalarimiz ham bor. Malibumiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan, 63,000 probek, 2 turbo. Mana aka salonlari, ichlari bemalol obzor qilib bersangiz bo'ladi. Kirillosda 1.5 qarichcha petnosi bor. O'sha yerda. Agar kimda-kim Malibu xarid qilaman desa, mashinamizning tan narxi $21,000. Boshlang'ich to'lov $2,900, oy-moy $9,321,000. Oy-moy. Mashinani kelib ko'rib, tekshirib, bemalol bexijolat xarid qilishlari mumkin. Malibu minaman deganlar bo'lsa, sinilari ham polni elektronika, hamma yo'g'i. Monitor desam, xullas kamchilik yo'q. Sobirga telefon qilinglar shuni kalitini. Xo'p, qancha bilan chiqarib beramiz aka? $2,900 bilan chiqarib beramiz. Oy-moy $9,321,000 bemalol kelishaveradi. Malibu 2020-yil. Mashinasi bo'lsa parterga ham kelishaveradi. Bexijolat trading xizmatlari bor. Bo'laveradi. Bemalol kelishaveradi. Monzamiz. Monzalarimiz. Ikkovi ham bir xil ekan. Yillarda farq bor-a? Bir xil yillari 2023. Aha. Bosgan, bosib o'tgan masofasida farqi bor ekan. Bittasi 44 ming yurgan bo'lsa, bittasi 25 ming yurgan. 44 ming yurgan ekan. Monzalar bo'yicha ma'lumot bersak. Monzamiz 1.5 atmosferni, propellari bor, bagajlar ochib propellarini ham ko'rsatsangiz bo'ladi aka.
ikkovda ham propan bor aka. Bunisida ham, bunisida ham propan bor. Ikkovda ham propan bor aka. Propanlarini bemalol ko'rsatsangiz bo'ladi. Monzamiz 44 ming probek yurgani 16700 dollar, 26000 yurgani 16900 dollar. 16700 dollarmi? 16700 dollar. Naqdga ham, bankga ham aka. Ha, bankga ham shunaqa. 16700 dollar, bunisi 26000 yurgani 16900 dollar. Aha. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Bankchi bu. Bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimizga 16700 ligini boshlang'ich to'lovi 4000 dollar, oymoy 6670000 so'mdan. Toza bular. Kraskalari toza, bexijolat javob beraveramiz aka. Yaxshi ekan. 2023 yil 26000 yurgan monzamiz boshlang'ich to'lovi 4200 dollar, oymoy to'lov 6670000 so'mdan. Mashinamiz tan narxi 16900 dollar. Mana surishtirib ko'raverasizlar akalar, bemalol. Bozorlar degan, boshqalar degan. O komentariyaga kirib, akalar, komentariy o'qishni foydasi yo'q akalar. U baribir yozadi hamma. O'shaning uchun men sizlarga aytaman. Oliydagi odamlar bo'lsa, xarid qiladiganlar bo'lsa, kelib, bemalol o'zingizga ma'qul keladi. Trekkerimiz 2020 yil 170 ming yurgan. Mashinamiz tan narxi 13800 dollar. Kimda-kim bank orqali xarid qilaman deysa, 2300 dollar bilan kelishadi. Oymoy to'lovi 6200 mingdan. Kraskalari toza aka. 2300 dollar bilan. 2300 dollar bilan kelaveradi aka. Bemalol. 20 yil benzinda bunisi. Mana ichini ko'rsatib qo'ysam bo'ladi. Ko'rsating aka. Xo'p, mana buni qaranglar. Benzinda ekan bu ham. Mana kela. Holati. Gap yo'q. Qatta ekan? Kraskasi qayerda bor deysiz aka buni? Sobirga qildingmi? Kofir olib qoladi. Toza. Toza. Ketdik. Yana bitta bor dedingizmi? Nimalarining orasini qaranglarchi. Bu trekkerimiz bor yana. 2019 yil 135 ming yurgan. Kraskalari toza, rangi qora. 19 bu. 19 metan gazi ham bor aka. 135 ming yurgan. 135 ming yurgan. Metan gazi bor bu. Metan gazlari bor mana aka. Mana ichkarisi. Mana metallari bor. Temir metal. Temir metallari bor, tayyor. Zapaskasi yo'q ekan-a? Zapaska baloni yo'q aka. Borini bor, yo'g'ini yo'q deb aytyapmiz. Har doimgidek, mashinamiz tan narxi 13000 dollar, boshlang'ich to'lovini 2300 dollar o'zi asli. 2200 dollar qilib beraman kimda-kim. Afsona TV'dan qilyapman desa, lekin prailisimda 2300 dollar turibdi aka. 5710000 so'mdan bemalol kelib 5 yilga xarid qilishlari mumkin. Kraskalari bexijolat. Toza. 2200 dollarga akalar trekkerami? Bemalol mana aka. Mana. 19. Xolasiz 2300 ga yangisi, nargisi bor. Xolasiz o'risi. 20, 19 metallari bilan bu. Bu mana Damaslarimiz. 24. 24. Pachka. Pachkalari. Aha. Probegi ham 7 km 8100 dollardan, naqdga ham, bankga ham. 8100. 8100 dollar. Tanirovkali bu? Tanirovkali. Zavodskoy tanirovkali akalar. Damaslarimiz 2150 dollar bilan chiqadi bankka. 3.353 ming so'mdan oymoy to'lovi bo'ladi. Ha. 3.353 ming so'mdan. Boshlan. Qiziqqanlar bo'lsa, tayyor pachka. Naqd pulga qancha qo'yaryapmiz aka buni? 8100 dollar. 8100 dollar. Labolarimiz, mana bunisi 5 probek. 24. Bu tunuka. Bu tunuka qoplangan, metani bor, poliga bor, hamma narsasi boridan. Xo'p. Labomizning tan narxi 8400 dollar edi. 8300 dollarga naqd pulga beraman. Bank orqali 2550 dollar edi. Bank orqali xarid qilaman desa 2450 dollardan 3.354.000 so'mdan bemalol kelib xarid qilishadi. Yo'q, men yurmagan, o'zim qilaman kamchiliklarini deydigan bo'lsa, nolovkasi. Nolovkasi 7900 dollardan naqd pulga kelib xarid qilishaveradi. Bankka ham 7900 qilib beraman aka. Boshlang'ich to'lovi bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsam, 2150 dollar bilan kelishadi. 3.130.000 so'mdan labolar 5 probek kelib xarid qilishlari mumkin. Mana akalar. Yap yangi salafan. Minilmaganda olaman deganlarga. Uni yurgani qancha dediz nargin aka? 1000 km. 1000 km bo'lsa o'shanga qilib urish kerak, tayyor. Endi kimgadir yoqar lola, kimdir atirgul shaydosa aka.
Mana jentralarimiz. Avtomat. Avtomat bez probek, ABS, Luke. Shunga ham bir narsa qo'shib bering aka, siz Cobalt. Aka Polik qo'shib beramiz. Polik qo'shib beramiz. Bez probek qolgan har bitta mashinamizga Polik, bez probekka. Probekli mashinalarga bonus yo'q. O'zi tayyor mashina bo'ladi. Kelib so'rayotgan yurtdoshlarimiz bo'lyapti aka. Shuning uchun mana video davomida aytyapmiz. Keyin hammamizda tan narxi 15900 dollardan. Bozorda ham ko'rasiz, avtosalonlarda ham aylanib ko'rasiz. Naqd pulga ham, bankga ham 15900 dollar. Gentra qora, ABS-li. 4550 dollar bilan kelishadi, 6,022,000 dan oylik to'lovi. Ha. Aka, hozir rastamoshka ochilib kelsa bularga ta'sir bo'ladimi? Endi rastamoshka ochiladimi, ta'sir qiladimi, endi vaqt ko'rsatadi. Biz oldindan hech kimga hech qanaqa gap ayta olmaymiz. Chunki 1-avgustdan boshlanadi. Biz o'ziga yarasha nima desa bo'ladi. Tadbirkormiz aka. Buni vaqt soat ko'rsatadi. Vaqti kelib hamma narsa ko'rsatiladi, lekin O'zbekistonda mana Kia, BYD keldi, UzAuto Motors mana GM'ning mashinalari, Exit ishlab chiqariladi. Endi u rastamoshga ochilish ochilmasligi endi 50 kelik va. Endi kattalar biladi aka. Vaqt ko'rsatadi aka. Bu chi bu mexanikamiz? Mexanikamiz 13000 dollar. Xo'p, pachka. Pachka. Mexanika korobka jentralarimizga keladigan bo'lsak, 3500 dollar bilan kelishadi, 5,042,000 dan. Naqdga ham, bankka ham 13000 dollar, abezlari bor. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Magnitofoni yo'q aka. Magnitofoni yo'q. Qo'yib beramiz bunga? Xudo xolasa, kelishib bo'lsa qo'yib beraveramiz aka. Beraveramiz, ha? Bemalol kelishaversin, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Pachkaga 13000 dollar aka. Bu chi bu? Xudo xolasa, mana BYD'lar ham kelishni boshlayapti, tez kunlarda u bo'yicha ham qilamiz aka. Tez kunda aka. Aha. Bez probek Cobalt'larimiz mana. Buloq hozir kelganlar. Hozir kelganlar mana tushyapti aka trailerda. Bular ham bez probek, probekli. Trekkerimiz yo'q, sotilmaydi, sujebni. Kenja toydiki. Ha. Mana Cobalt bez probeklar, bu tomonda mana probekli Gentralar, Nexus'larimiz bor. Bu tarafda ham. Aha. Ha, anu qo'yilayotgan. Bu boyagi obzor qilib bergan Cobaltimiz. Kash mexanikani sal orqaga surib qo'yasiz-da, hoja aka. Mana mexanika Gentramiz 2017-yil aka. 273000 yurgan, bir tomoni qirilganiga sepilgan, gazlari bor, ichlarini ham, balonlarini ham hamma narsasini obzor qilib bersangiz, kimda-kim qidirib yurgan bo'lishi mumkin. Boshlang'ich to'lovim kam degan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin aka. Mashinamizning tan narxi 8400 dollar, naqdga ham, bankka ham. Hozir aka, bir mana bitta ko'rsatib. Voy, bu ichkari. Bagajlarni ochib ko'rsating aka. Ichkarida. Xudo xohlasa maza qilib minib yurishadi. Multirol qo'yilgan ekan. Barlari bor, chexol, radnoy. Tak. Bo'lgan avzori, buni orqaroq surib qo'ying. Mana ko'ringlar. Tekizlar. Bedana ham bor ekan bitta. Bedanalar ham bor aka, hammasidan bor. Mana metallari ham bor. Tayyor mashina, balonlarini ham ko'rdingiz aka. Aha. Hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor. Bedana ham bor, ha? Aha. Temir metalli bor. Signalizatsiyalari bor. 2017 8400 dollar aka mashinamizning tan narxi. 8400? Aha, 8400 dollar. Agar bank orqali xarid qilaman degan yurtdoshlarimiz bo'lsa, prailisimiz bo'yicha 1600 dollar. Kimda-kim? Aha. Afsona TV'dan chiqsa 1500 dollar qilib beramiz mexanikamizni. Buni 17 yil 3 yilga 4,957,000 dan 3 yil to'lab yurishi. 4,984,000 dan uzr. 4,984,000 dan 3 yil to'laydi. 1500 dollar bilan kelishadi. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. 1500 dollar bilan tan narxini eshitib qo'yinglar. 2017 tan narxini qancha dedingiz aka? 8400 dollar Gentra. 8400 dollar. Metani ham bor akalar. Bemalol kelib. Traskasi ichiga o'tmagan, bexijolat kelsa ko'rsatib nima qilib beraman. Haydab tezdiroq qilib ko'rishaveradi. Ortiqcha nimasi yo'q. Ha. Bu nimasi aka? 20 yil. Aha. 68000 yurgan. Hop. Metani bor. Aha. Krilov bilan kapotida petnolari bor. Kelsa ko'rsatib beramiz. Videoda boshqa, kelgandan keyin boshqa bo'ladi. Malibu barlari bor. Mashinamizda tan narxi 11300 dollardan. Bosib o'tgan masofasi 68000, oyma-oy to'lov 4,957,000. Oyma-oyiga. Mashinamiz tan narxi 11300 dollar, boshlang'ich to'lovi 2150 dollar ekan aka. Aka, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, probekli mashinalardan yoki nima qilganlarimdan 100 dollar 100 dollar Afsona TV'dan kelganlarga bu mashinadan o'tib beraman. Aytgan mashinalarimdan, boshqa mashinalardan emas. Qolgan mashinalardan, mana bundan, bundan, Labo'lardan aytdim aka. Cobalt'lardan aytdim.
Mana Gentra'mizni ham 2050 dollarga qilib beraman aka. 2050 dollarga. Oymoy 4036 dollar. 1500 dollar. 1500 dollar. Agar Afsona TV'dan kelsa. Uni boshida aytish kerak savdolashishdan oldin. Kimdirlar oxiriga kelganda nima qiladi? Boshida men Afsona TV'dan mana videoni ko'rib aloqaga chiqyapman. Mana mashina mashina yoqdi. Boshlang'ich to'lov muncha Afsona TV'da muncha deb aytildi deysa, call centerlarimiz javob beradi. Bo'lmasa mana shu trial bo'yicha ishlashadi. Bo'ldi. 2020 140 ming yurgan. Eshigida pop-up bor. Metallari bor. Bu ham xuddi shunday aka. 11300 dollar 2150 dollar bilan chiqadi 4957 mingdan. Ha. Kimda kim? Yana aytyapman aka. Avtomat ekan aka. Avtomat korobka. Afsona TV'dan chiqsa shu ekala mashinani aka. 2050 emas, 2000 dollardan qilib beraman boshlang'i. 2000dan qilib berasiz. 2000dan 20 yil Gentra'larim. Kelib, ko'rib, minib, haydab bemalol xarid qilishlari mumkin. 150 dollar o'tib berdim aka. Ikkovga. Ha. Ikkovdan 150dan o'tib beryapsiz. 150dan o'tib beryapsiz. Bo'lmasam, call centerga bog'lanishsa 2150 dollar deyishadi aka, bexijolat. Call centerda? Call center. Faqat kanal nomini aytish kerak. Kanal nomini obязательно aytish kerak. Bo'lardi. Mana akalar, ko'ring. Mana Gentra'larimiz 2023 yil aka. 40 ming yurgan, kraskasi toza, metallari bor. Ko'rsating aka. Kerak. Mana akalar. Balonlari bor. Avtomat korobka chexoli bor, polligi bor akalar. Chexol radnoy menimcha. Metani bor orqasida. 40 ming yurgan. 40 ming yurgan. Temir ekan-a metani ham. Aha. Zadniy kameralarigacha bor. Aka, kraskasi toza, hamma narsasi bor, faqatgina abezabes. Bezabes. Metallari bor. Aha. Kimda kim? Mashinamiz tannarxi 13800 dollar. Hop. Oyma-oy to'lovi 6 million 22 ming, 5 yilga boshlang'ich to'lov. Hozirga aytayotganlar hammasi 5 yilga. 2450 dollar turibdi aka Prilistda. Bundan ham aka 150 dollar. Yana Afsona TV'dan chiqsa 2300 dollardan qilib beraman aka. 23da? 23. 6 million 22 mingdan 5 yil to'lashadi. Faqatgina bezabes, kraskasi toza. Toza. 2300 dollar avtomat korobka. Xo'p, yana bitta avtomat korobka. Yana bitta avtomat korobka, kapotda petnosi bor, kapotda petnosi bor. Aha. Tonirovkasi, ruxsatini bolalar ko'rib beradi, oldindan aytmaymiz. Solizlashliklari bor, poliklari, chexollari bor, benzinda. Balonlari bor. 22 yil. Qani bitta ko'rak salon. Oh, kuja. Bu ham bezabes. 46 ming yurgan. Mana buni qarang. Sinirlari qiziydi. Mashinamiz tannarxi 12800 dollar. Aha. Boshlang'ich to'lov 2000 dollar, oyma-oy 5 million 754 ming so'mdan. Xohlasa 22 yil benzinda. Buni ham aka mana Gentra'larda hammasida misol 3 tasidan 150 dan o'tgan bo'lsam, bundan 100 dollar o'tib 1900 dollarga qilib beraman aka. Buni ham. Buni ham. Bemalol kelib 2000 dollardan 1.5 ming dollar. Voy. Bemalol kelib xarid qilishaveradi. Gentra'lar mana sizlarga Gentra'lar aka. Mana Gentra qidirib yurganlar, metalli, metansiz hammasi. Bir kelganda sotib bo'lgansiz aka, hammasi. Hammasini sotib bo'lingandi. Mana endi bu Nexus 3imiz. Nomerini nomiga qo'yaverasiz. Endi hali sotgan odamlar ba'zi bir xilgilar nima bo'ladi aka? 21-yil. Kraskalari toza, Mers rul, deflektor, metallari bor. Aha. Mashinamiz tayyor mashina. Mashinamizni tan narxi 10 100 dollar aka. Rul ham aka. Nima yaqinda aka? 10100 dollar aka. 21 yil. Ha. 10100 dollar bo'lsa, mana hozir tushdi xabaringiz bor aka treylerdan. A buni narxini bilmadingmi? Mashinamizning tan narxi 10100 dollar. Agar kimda-kim bank orqali xarid qilaman deysa, 2350 dollar bilan kelishadi. Aha. Kraskalari toza. 2350 dollar bilan kelishadi. Oyma-oy 4 million 279 ming so'mdan. Metallari ham bor aka. Mana aka. Bor aka. Tayyor mashina xohlaganlarga, ichlarini ham ko'rsiz, juda istarali, chiroyli mashina ekan. Bezalgan ekanda, qarab minilgan ekan aka bu. Xudo xohlasa, yurtdoshlarimiz kutamiz. Ertadan 9 dan ish call centerlarga bog'lanishsa, bugun video chiqaramiz aka. Albatta. Xudo xohlasa. Mana aytdan Nexus 3imiz bor yana bitta. Bu ham. Kalinkasida petnosi bor, 22 yil. Ha. Nexus 3 qidirib yurganlarga mana metallari bor 42 ming yurgan. Mashinamizni tan narxi 10900 dollar. Bu tonirovkaga ruxsat bormi aka? Yo'q, tonirovkasi yo'q, ruxsatnoma yo'q. Yo'q. Metallari bor. Bu 22 yil Nexus 3imizga 2400 dollar olib kelishadi aka. 4 million 592 mingdan chiqadi. Bunisini yili 22. Zapaskasi tagida turibdi aka mana. Bemalol kelib xarid qilishlari. Zadniy kamera bor bunda ham.
Tayyor. Hop. Pachkaga qancha bo'lyapti endi shu holatiga? Mashinamizning tan narxi $10,900. $10,900 oy-moyiga $4,592,000 $2,400. $2,400 bilan kelaveradi. Bemalol. Balonlari ham bor, tayyor. 2200, 2300, 2400. Aka, 1,500 dan 3000 gacha bo'lsa, 3000 ga bespravik boshlanadi. Chiqyapti aka, 3100 dan ko'pultlarda e'lon qilding. Mexanikalar 3,500 dan e'lon qilding. Kelsa puliga yarasha mashina olib xarid qilib ketishadi, xudo xohlasa. Bu tomonda endi salonni ichida ham probekli, bespravekli mashinalarimiz bor. Avtomatni qanchadan qilib beraman dedingiz hozir? Avtomat karabkani boshlanish to'lovini? Oqilimi? Qora farqi bor. Yo'q, narxida farqi bor. Pachkani? Pachkani. Oq kobaltlarimiz $3,100 bilan chiqayotgan bo'lsa, oy-moy to'lov $5,225 dan. Ha, qora, guyum ranglarimiz $2,900 dan chiqyapti aka. $5,225 dan mana qora guyumlari. Mana bozorda ham yo'q naq desam bo'ladi. Zeus rangi. Bosib o'tgan masofasi 1200 km. Perigon bo'lib kelgan. Bilsangiz, menda har doim probeklarini ochiq nima qilib aytaman. Kraskalari toza, 24-yil. ABS-lari bor, bez mayfon. Mashinamiz $12,200 naqdga ham, bankka ham beriladi. 12200 ga avtomat. Mana Zeus. Rangi Zeus. $2,800 bilan kelsa $4,872,000 dan. Boshlang'ich to'lov bir xil, lekin oy-moy to'lovida $4,500 dan farqi bor. Mana, ha shundan aka. Bemalol AQQ avtodan kelib xarid qilishlari mumkin. Bemalol kelishaveradi aka. Monzamiz ham gapirib ketdi aka bu. Monza emas bu, 12-simiz. Monzamiz bu tomonda. 12-simiz. O'tgan safar agar videoda qo'ydik shekilli ikkita undan tashqari. Ularimiz Buxorodan kelib olib ketdilar bittasini. Bittasini Andijondagi yurtdoshimiz olib ketdilar aka. Afsona TV'dan kelib. Ko'ringlar akalar. 12lar. O'zi aka, haligi ko'chilik olidoqon odam bor-ku, birovning gapiga qaramaydi aka. Aka, negativ har doim bor. Bor, deyman-da. Usti yuqurib tarqating, har bir ko'rishgan ichida kimdir kamchilik topib aytadi. Hammani har doim omadini bersin. To'g'ri. 12-simiz 3-chi paysa 2023-yil, 16,000 € probek, kraskasi toza, propellari bor. $12,200 qilib beramiz. $2,350 boshlang'ich to'lov $5,225 dan. Aka, hamma mashinadan misol $100 o'tdik. Mana bundan ham $2,250 bilan kelsa. Bunga? Bunga. Hammasidan emas, o'zim aytib o'tgan mashinalardan videodagini shunday nima qilishadi, call centerga bog'lanishadi, qilib beramiz. 2023 ekan akalar, $2,250 bilan kelasiz. Kelasizlar ekan mana akalar. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Oy-moy to'lovi $5,225 dan. Ana. Yo'q, 12-simiz. To'layman desalar. Balonlari 4-kumush balon, 6-chi paysa nima, oldi murdalar o'zgartirilgan, kraskalari toza, bexijolat kelib qo'yilgan-da. Bemalol kelishavera. Bunimizcha ekan. Sparkimiz 2022-yil, 25400 km yurgan, start stoplari bor, sidin abagrifi, polik chexol. Yangi ekan balonlari. Chexol yo'q ekan, 4 ta yangi yumshoq baloni bor. Avtomat. Sparkimiz avtomat korobka, cho'kko rangli. Mashinamiz tan narxi $10,000. 10,000. Bank orqali xarid qilaman desa 1,950 bilan kelishadi, $4,238,000 so'mdan kelib xarid qilishaveradi aka. Mana. Bexijolat. Yabi olaygin. Mana aka. Start stoplarigacha bor aka. Hammasi bor. Bu Damasimizchi aka. Oh, mana Damasimiz. Bu Damasni $7,600 berib yuboramiz. Buni? Naqd pulga ham, bankka ham. Kimda kim $1,550 bilan kelsa $3,354,000 dan. Buni ham aka mana $1,550 bo'lsa $1,450 qilib beraman. $1,450 boshiga. $3,354,000 dan $7,600 bemalol kelib naqd pulga olib ketishsin 24-yil. Akalar 24 0 olib kelgan. Bugun dam oldi aka, xabaringiz bor, mana dam olganimizni mana ishni bosish uchun narxlaridan bam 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 o'tib tashayapmiz. Labolarda aytdim 79 dan beramiz, naqdga ham, bankka ham 2000 qancha e'lon qildik boshida? 2250 degan 2150 dan e'lon qo'yardik. Monzamiz 2023-yil. Oqidan so'ragan. Oqidan so'raganlarga tonirovka ruxsati bor yo'qligini bilmayman, zapaska baloni yo'q. O'zgartirishlar qilingan mashinaga, diskka, orqa paroklarida o'zgartirishlar bo'lgan, kraskalari toza. Mashinamiz tan narxi $16,500. Bosib o'tgan masofasi 50,000, propanlari bor. Propani bor, ha? Aha, $6,670,000 dan. Bagajlarni ochib ko'rsatasiz. Boya aytganimda, buni ham zapaska balonlari yo'q. Ha, o'rniga propan tushganda, ha? Bunda tushgan, narigilarda kalbasa qo'yilgan, ko'rdingiz-a? Propani.
Bunda tabletka. Oqini xohlagan yurtdoshlarimiz bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. 2023-yil oqidan akalar. Mana shu laboyda mana yoriq ko'rdim. Ruxsat bormi? Tayinovga ruxsat olmasini kelgan ko'rib beramiz. Bor yo'qligi haqida har bitta mashinamiz aniq ma'lumoti yo'q. Borida bor deb aytamiz. Bu qora bayrimiz turibdi. Oldingi obzorlarimizda ham chiqqan 2023-yil. Kapotda petnosi bor, kalinkasida petnosi bor, narigi rello radnoy qo'yilgan, 9200 km yurgan polni shumka. Tayinovga yanvargacha mana mashina mashinaniki ruxsati bor. Bilamiz-da. Buni bilamiz, chunki o'zimiz olganmiz, o'zimiz haydaganmiz, o'zimiz 14600 dollar mashinamiz tan narxi 3200 dollar bilan kelishadi, 6 million 22 ming so'mdan bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Gentra qorasi. Mana video davomida har bitta mashinani tan narxi, mashinamizni bank orqali xarid qilgan kimgadir majburiy emas aka. Albatta. Oldinga inson negativlar yozadi, kredit hammani omadini berib, xudo xohlasa hammani omadini berib, naqd pulga olishlari tarafdoriman aka. Hammani omadini bersin. Inshaalloh naqd pulga olsin, narxlar tushsin, asnoshka ochilsa ochilsin. Hammani omadini bersin. Gabi aka. Hamma o'zini faqat o'zining mulkini maqtasin, maqsi, o'zini mashid doirasidan chiqib, bu salon bunaqa, maniki bunaqa, bozor bunaqa emas. Hammani rizq Alloh tomonidan beriladi. Kimni nasibasi qayerdan qo'shilgan bo'lsa, o'sha yerdan xarid qiladi. Negativ yozish shart emas. Bemalol call centerlarimizga aloqaga chiqsin. Ekrandagi nomerlarga bog'lanishsin, pasportlarini tekshirtirg'izsin va xarid qilgani kelsin. Obyektlarimiz, hamma narsamiz klient uchun biz xizmat qilamiz. Xudo xohlasa chiroyli qilib ishlarini bitkizib chiqarib yuboramiz. Bonuslarimiz faqatgina 5 probeg avtomashinalarga, Cobalt'larga 20 litr benzin va Polik. Qolgan 5 probeg mashinalarimizga Polik video davomida mana aytib o'tilyapti aka. Agar ma'lum bir sabablarga ko'ra biz aybimiz bilan nima bo'lib ish boshlanib, jarayon boshlangandan keyin qolib ketadigan bo'lsa, gastista xarajatlari biz avtosalon tomonidan qoplab beriladi. Hammani AQK avtoda kutib qolamiz. Aloqaga chiqsin aka. Islom aka, hamma nomadini bersin. 12 ta viloyatdan kutamiz aka. Bo'ldi aka. Sog' bo'lasiz aka.